assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar sizlar bilan arab alibbosi darsimizni davom etkazamiz demak biz sizlar bilan e, e, yani e, e, alif va hamza harflariga kelib to'xtagan edik alif va hamzaning to'qqiz turda yozilishlik shaklini mualim soniy kitobida ko'rsatilgan shuni men sizlarga doskaga yozib ko'rsatib beraman so'ngra yana o'tirib birgalashib o'qiymiz demak hamza va alif harflari to'qqiz turda yozilar ekan birinchisi har doimgidek bu shakl uh, alif shakli uh, bunga misol ya'ni birinchisi birinchisi uh, misol amaro amaro demak birinchi shakli hech qanday ustida hech narsasi yo'q oddiy chiziq İkinci şekli. Hamza. Üstü de hamzası var. Üstü de hamzası var. Bunu giyen misal. Hut. Şu, şu kelime ne yazalımız? Yani A, M, R. Yani demek e, alif bu şekildeyim, bu şekildeyim yazılmadı. Üçüncüsü ise Üçüncüsü Bu şekilde yazılır. Bu şekilde. Bunca misal Ya muru man. Ya Ya muru Ya muru Demek birinchi shakli ikkinchi shakli uchinchi shakli to'rtinchi shakli esa isə... xuddi shu faqat ustida nimasi bor bu shakl hamzani shakli bor bunga ham mana shu misolni keltirishimiz mumkin masalan ya no shu misolni keltirishimiz mumkin demak beshinchisi beshinchisi qaysi e, shaklda yoziladi ya yani ustida yani ustida hamzasi bor beshinchisi esa yani ustida keladi ya'ni bu ham hamza unga misol masalan kitobimizda kelgan quri a quri a bunga misol quri a demak oltinchisi esa oltinchisi vovni wow ustida yozilinadi vov wow harfi ustida esa hamza shakli bor oltinchisi bu unga misol mana vou va wow. wow. uni ustida esa hamzasi bor yu wow. wow. mi nu demak hamzamiz qaysi shaklda yozilyapti vou va ustida hamzasi bor yu minu y minu endi yettinchisi yettinchisi ustida yozilinadi xuddi shu ustida hamza xuddi shuni ustida hamza unga ostiga uh, ikkita nuqta qo'ysa ya bo'lib qoladi ustiga uh, bitta nuqta qo'ysak nun bo'lib qoladi ikkita qo'sak ta bo'lib qoladi bitta qo'ysak ba bo'lib qoladi xuddi shu shaklning ustiga hamza yozilinadi demak unga misol masalan kitobimizdan kelgan mana qo il hmm. o il 8-inchisi 8 sakkizinchisi qaysi turda yozilinadi mana bu shaklda yoziladi. demak hamza 8-inchisi bu shaklda yozilinadi unga misol masalan bi s bi s va nihoyat to'qqizinchisi to'qqizinchisi mana ayn harfining faqat usti qismi ayn harfining faqat usti qismi yozilinadi unga misol mana sha a sha a, Ş -a, -a demak ayn harfimiz alif va hamza harflar e, ha, alif va hamza harflarimiz to'qqiz xil yozilar ekan birinchisi alif uzunchaq uzun shaklida uzun uni hech hech narsasi yo'q unga misol amaro ikkinchisi esa uh, esaud uh, alif va ustida hamzasi bor unga ham misol amaro uchinchisi esa qo'shilib yoziladi qur'oni karimda ham xuddi shu shakl yozilinadi unga misol masalan ya muru ya muru va xuddi shuni ustiga hamza qo'yib ham yozilishi mumkin man. ya muru mana misol ya muru va yani ustida hamza yozilinadi masalan quria quria bu shakl qayerda shu to'qqizta surat qayerda kelsa demak hamza o'qilinadi mana n oltinchisi vovi ustida yozilinadi yuminu yettinchisi esa yani ustida qoil qoil masalan sakkizinchisi esa qo'shilib o'rtada yozilganda bitsa misoli oxir oh, to'qqizinchisi mana sha a demak kitobimizga qaytamiz kitobni birgalashib o'qiymiz demak yana boshlaymiz amaro <laughs> <laughs> ahoza قرأ يقرأ يقرأ إكنس أمر أخذ قرأ يقرأ إكنس يأمر يأخذ مأمور مأخوذ تورت نسام تشندك يأمرو يأخذ مأمور مأخوذ بِشِنْسَةٍ قرئ قارئ قارئ مبتدئ مبتدئ mustahzi mustahzi demak hamza harfimizning mahraji qayerdan chiqyapti ichki tilimiz birdan yopilyapti yopilib bironta bir tovush ham chiqmayapti a deganda birdan ichki tilimiz yopilyapti va undan hech qanday tovush chiqmayapti a ha esa shu ichki tilimiz biroz sal ochiq bo'ladi a deganda uni mahraji yaqinda bir biriga a o'ta ham katta ochiq ham emas ham yumuq' ham emas o'rtacha ochilgan bo'ladi demak oltinchisi yu minu yu minu mumin mumin muazzin muazzin muallif muallif lu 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 لو قائل قائم سائل مائل رئيس رئيس سكزنسى بئس بئس بئر بئر سأل سأل يسأل يسأل مسؤول مسؤول تقزن س شاء ساء ja a u mat cho'zamiz harakatin e ya'ni ikki harakat miqdorida matni cho'zamiz yasha u masa u e mat harflarini o'tdika mat harflari mat qaysi -har qaysi holda cho'zilinadi matni mat, mat harflari harakat ikkita harakat miqdorida yoki to'rt harakat miqdorida yoki olti harakat miqdorida maddi tobiiy maddi lozim maddi vojib bularga qarab ka, turib u cho'zilinadi masalan qaysi turda cho'zilinadi desa eng sahih yo'li eng sahiy yo'li masalan ba ba bim va ustida fatha bor ba demak a qancha vaqt olyapti a shuni ikki miqdorga ko'paytiramiz a a shu mad degani ya'ni matni cho'zishlik miqdori xuddi shunday bo'ladi ba'zilar aytgan qo'l bilan hisoblanadi deb masalan ba deb qo'l bilan barmoq bilan yumish yoki ochish miqdori masalan ba deb qo'lga nisbatan bo'linadi degan bu esa uncha bir qoniqarli bir gap emas chunki har bir odamni yumishi ochishi bu o'ziga halii bir boshqa odamdan bir boshqa odamga bu farq qilinadi lekin harakatlar bilan o'lchasak harakatlar bilan aytamiz masalan ya musa ikkita ya'ni ya, ya. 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 yani ustida fatha bor ya a shuni ikkiga ko'paytiramiz ya to'rtga ko'paytirsak ya oltiga ko'paytirsak ya xuddi shu ko'rinishda işte, madlar cho'zilinadi allohu alam demak kelgan joydan boshlaymiz imsoniy kitoblariga qaranglar شيء جيء يجيء يسيء مسيء شاء فيء ملء برء جزء قراءة. سوء. يسوء. وضوء. قروء. مروءة. المرء. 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 imroan imroan imriin imruun al juz u juz aha juz aha hani ustida nima bor hadan keyin madtobii bor ikki harakat miqdorida cho'ziladi

ta harfi oxirida kelganda o'qilmay qoladi va undan ha harakati beriladi masalan azizatun azizatun endi esa qur'onni o'qiyotganimizda masalan hal ataka haditul g'oshiya g'oshiya tun biz esa unga to'xtaymiz g'oshiya ha harfini ha tovushini beramiz bunga ودم عزيزة هذا القران وقية يا ان شاء الله بنشنت رامز هذا ما بارن رامز فريده حميده سعيده شهيده جميله حليمه

karrotun karrotun hurratun hurrotun yozuvda bo'lmasa ham o'qilinadigan aliflar o'zi yo'q lekin alif qilib o'qilinadi ya'ni alif ya'ni mad qilib cho'zamiz masalan al ila mana alif harfi bor lam harifi bor hu harifi bor lekin bu yerda nima yo'q mad harfi yo'q lekin shunday e bo'lsa ham nima qilamiz u yerda taqdirda bor deb turib cho'zamiz qur'oni karimda kichkinagina alifcha ilmog'ini ki. qo'yib qo'yadi u yerga al ilahun shunday lada cho'zamiz biroz ikki harakat ilahun xuddi mana qovusni ichida qilib qo'yganda alifni yozib qo'ygan ilahun deb rohmanun quranun hada ذلك بيردم ذا دو استدان مبار كتكنا جنا على بتشا بار ذلك هؤلاء لكن آمنوا آدم آخَرُوا آمنا إبراهيم ismai ishaqo demak endi muqaddar ya ya muqaddar yo'q bo'lsa ham qur'oni karimda o'z harakatini qo'yib qo'ygan ya'ni cho'zishlik harakatini inshaalloh qur'oni karimga tushsak batafsil tushuntiramiz mana bihi hidni tagida muqaddar yo bor bihi بأمره بأمره إك حركة شو زامز بحكمه بحكمه بقدراته بقدراته هذه هذه إن ده واو هم هو تشندك واو مقدرة دي لده تقدر هاد ده واو بار مثلا له له راس إك ألب إك حركات شو زامز أمره أمره حكمه حكمه قدرته قدرته ماله ماله داوود ميردام واو مقدرة بار داوود واو دنكيجن طاووس vovdan keyin muqaddar vov bor tovuzs tovuzs ruus ruus bu yerda ham vov muqaddara bor ya qoro bu ham vovdan keyin ya'ni vov hamzali vovdan keyin nima bor bitta vov muqaddara bor ya deb o'qiymiz endi ya alifiya ya harf keladi unga uni ham nima qilib o'qiymiz alif singari qilib o'qiymiz masalan ila bu yerda ham ila ilay deb o'qimaymizda ila ala lada mata anna hatta shatta taala ala musa isa yahya murtado yatazakka fatarudo mana bu so'zlardagi yo harflarni ham alifday o'qiymiz mana savva vo harfi undan keyin yo harfi kelgan va shu yo harfni alifdey qilib ikki harakat cho'zamiz qanday o'qiymiz savvaha savvayha deb o'qimaymiz savvaha dassaha zakkaha fasavvaha ruqubaha deb o'qiymiz bu yerda ham vov alfiya deyiladi vov qo'yilgani bilan u yerga alif qilib o'qilinadi masalan solatun zakatun zakatun hayatun g'odatun riba deb o'qilinadi yozilsa ham o'qilmaydigan uh, harflar ya'ni yozilsa ham o'qilmay uh, uh, turg'on harflar deb yozibdi yozilgan bilan o'qilmaydi uh, masalan uh, ulu o'zi aslida uluda nima bor vov bor uli uli deb o'qish kerakda de o'zi biz nima deb o'qiymiz uli deb o'qiymiz ulati -de. ulati deb o'qiymiz vov bor lekin o'qimay qoldiramiz masalan u la i yozilgan biz ula i deb o'qiymiz u laika vov bor lekin vovni o'qimay qoldiramiz ula ika deb u la al ula deb yozganmiz al ula deb o'qiymiz bu yerda yana bitta vov kelishi kerak vov yozilgan lekin buni biz o'qilmay qoldiramiz mana bu <coughs> mo so'zlarning oxirida kelgan alif alif o'qilmay qolib ketadi amanu vov harfdan keyin alif bor shu o'qilmay qolib ketadi amanu aminu qolu ilamu imalu bu yerdagi ya ham o'qilmay qolib ketadi ya'ni mana yadan yadan oldingi b harfidan keyin alif bor yozilsa ham o'qilmay qoladi mana b harfidan keyin alif bor buni o'qilmay qoldiramiz bil g'oyib bil g'oyib va bil axiroti va bil axiroti kal faroshi demak ka harfidan keyin alif o'qilmay qolyapti كالفراش والعصر وانحر والمشركين رب العالمين انا رب ال ب بحرف تنكين الف بار شو الف وقل ما يقال يبت رب العالمين صراط الذين صراط الذين غير المغضوب غير المغضوب هم المفلحون هم المفلحون ليلة القدر ليلة القدر مندهم ألف وقل ما يقول يبت حذر الموت حذر الموت وإذ استسقى وإذ استسقى أنفسكم أنفسكم استكبرتم بنا إن شاء الله قرآن كان أقيان مزدا نون حرفنا سُكُنْ لك نون حرفنا فا حرفك إخفاء kirib ketishligini inshaalloh tushuntiramiz hozir biz yangi o'rganayotgan bo'lganligimiz uchun shuni borini o'qib turamiz inshaalloh anfusuku mustakbarutum agar ifo qilsak anfusu anfusaku mustakbartum bo'ladi anfusukum deyapman sa harfi fatahlik anfusaku mustakbartum bundagi mana bu <coughs> lam harfi ham o'qilmay qoladi bu yerda lam harfi kelyapti alif va undan keyin lam alif lam deyiladi bu yerda shamsiya qomariya degan qoida bor arabiyada bu yerda shamsiyamizda alif lam o'qilmay qoladi masalan ash shams deb yozilganda alif va undan keyin lam undan keyin sha sha harfiga birdan tashlid beramiz lam harfi o'qilmay qoladi آه شن شن إشارة شارب مؤلف رحمه الله يعني اتبع يعني ألتبعوا دي اتبعوا لبق الميد ذا اتبعوا الثمر الدخل الذهب الرصد الزبد السفر الشجر fruadororu atolabualofaru al lahabu an nasabu mana bu pastdagi so'zlarimiz jumla bir kalima ikkinchi kalimaga qo'shilayotgandagi alif ham va lam ham o'qilmay qoladi Huwa tabau. هو التبع دي بوقيم بوقيم مستب يردا برجلاشة بردا وقب كتام هو التبع هو الثمر هو الدخل هو الذهب هو الرصد هو الزبد هو السفر هو الشجر هو الصفر هو الضرر hasab demak mana bu so'zlar ham birgala bir o'qishlikda alif nimalar aliflar o'qilmay qoladi masalan ha va zadan keyin alif bor va undan keyin yana alif bor keyin lam bor shu ikkita alif ham o'qilmay qoladi hadal hadal ha dal deb cho'zmaymizda endi buni hada agar o'zicha bo'lsa hada deb turib ikkalif ikki harakat cho'zamiz lekin qo'shib o'qilayotganda cho'zilmay qoladi hadal baladu hadal baladu mal qoria ah, mal qoria ah, mal xuoma mal xutomatu hadha valladi man zalladi e bu yerda nun harf sukunlik kelyapti za harfini ichiga kirib ketish kerak ihfo bo'lib qanday bo'ladi man zalladi agar xuddi shu turishda o'zida o'qilsa man valladi deb o'qilinadi inshaalloh qur'oni karimga tushganimizda e bularda batafsil tushuntiramiz inshaalloh تحتي تحتي هل انهارو تحتي هل انهارو بيوردق علينا الف شوزن آه, تحتي هااا الها نور ديب الف لام يعني الف اوكل مايقو يبت تحتي هل بردانوت بكيتامس تحتي هل انهارو نضرب اضرب فاقولنا نادانكي غير الف بار harakating cho'zilishi kerak bor buni cho'zilmay ya'ni ikkinchi kalimaga birdan ulab ketamiz o'qimasdan faqulnarib bisali bisalismu بِسَلِ... bisalismu بِسَلِ... bu yerdagi aliflom ham nima alif ham o'qilmay qolyapti mana ihdinas siroto ihdinas ihdinas birdan nima qilamiz Uh, bu yerda ikkita alif bor na, na nun harfidan keyin kelgan alifimiz bor uh, alifna uh, qoidani tushuntirdikku to'qqiz doskada va annas uh, uh, aliflom ya'ni a sirotoda ham alif bor u ikkalasi ham o'qilmay qoladi yozilgan bilan qatta bo'lgan bilan o'qilmay qolib ketadi ihdinas ihdinas seroto ya ayyuhannasu يا أيها الناس إلى الناس على الناس في الأرض في الصدور قالوا اتخذ قالوا اتخذ أنا بيرد ألف نملة على لار ما يقول يبت قالوا ادْعُوا قالوا ادْعُوا "لق الذين لقوا الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا وأقيم الزكاة تخت شو نادي لكن قش بوكسك وآتوا الزكاة va amilu solihat va amilu solihat mana shu turda o'qilinadi demak darsimizni mana shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz biroz cho'zildi demak alif ya'ni alif va hamzalarni qaysi turda o'qilishligi qaysi paytlarda tushirib qolishligini demak bilib o'tdik alloh taolo o'zi manfaatli qilsin darsimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi siz aziz ham o'qib e, albatta bizga yo'llang inshaalloh o'z munosabatimizni bildiramiz alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin qur'oni karimni to'g'ri o'qishdi ok e, o'rganishimizni alloh taolo o'zi nasib qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh